Biznes bankrotga uchramasligi uchun siz har doim o'zingiz sizdan ishlashingiz kerak. Siz bitta joyda turdingizmi? Bu degani orqaga ketyapsiz. Chunki zamon o'zgaryapti, zamon har kuni rivojlanyapti. Hamma harakat qilyapti. Hamma bu yoqdan o'qiyapti, ishlayapti, yangi narsa ishlab chiqaryapti. Shuni hisobiga rivojlanish bo'lyapti. Siz ham baravar kamida rivojlanmasangiz, siz orqada qolayotgan bo'lasiz. Chunki biznesda ham har doim rivojlanish kerak. Rivojlanish uchun pulni kamida 3dan 1 qismini o'quv, nima deydi, o'zingizni malakangizni oshirish, ilm, har xil mana shunaqa narsalarga sarflang. 3dan 1 qismini ehsonga sarflang. 3dan 1 nisi kompaniyaning rivojlanishiga. Chunki rivojlanishingiz uchun bilim tajribadan tashqari sarmoya ham kerak bo'ladi.